Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun demak bizada HTML CSS bo'yicha o'zbek tilidagi o'quv kurslarimizning 3-chi darsi. Avvalgi kurslarimizdan bizga ma'lum, Sublime Text dasturi bilan ishlashda davom etamiz. Sublime Textni o'zimizga kerakli packagelar bilan sozlab oldik. Qisqacha har bir package nima vazifani bajarishini ham ko'rib o'tdik va avvalgi darsimizda quyidagi sahifani, ya'ni boshlang'ich sahifani tepa qismini HTML CSS yordamida qurishni boshladik. Keling, endi keyingi qismlarni qurishda davom etamiz. Demak, bizda mana ko'rib turganingizdek, tepa qismida logotipdan so'ng mana bunday menyu tashkil topgan. Menyuni qanday qurish mumkin? Esingizda bo'lsa, menyuni qurish uchun UL tagi ishlatdik va UL tagining ichida albatta li tagi bo'lishi shart. Demak, UL ingliz tilidan tarjima qiladigan bo'lsak, unordered list degan ma'noni beradi, ya'ni raqamlanmagan ro'yxat desak bo'lsa kerak. Raqamlanmagan ro'yxat ichida ingliz tilidan tarjima qiladigan bo'lsak, list item bo'lishi kerak, ya'ni shu ro'yxatning bir bo'lagi. List item ichida esa bizga kerakli ma'lumot bo'lishi kerak. Keling, shu saytimiz misolida shuni ko'rib o'tamiz. Demak, bizda quyidagicha matn bo'lishi kerak. Matnni qo'yib olamiz. Demak, O company demak, keyingisi naши услуги. Sublime Text yordamida kursorni bir necha joyga qo'yish imkoniyati bor. Buning uchun agar klaviatura yordamida qiladigan bo'lsangiz, Ctrl Alt va tepaga yoki pastga harakatlanish tugmasini bosish kifoya bo'ladi. Yoki bo'lmasam, Ctrl tugmasini bosib turgan holatda bir necha joyga sichqonchani bosish mumkin. Misol uchun mana Ctrl ni ushlab turibman va bir necha joyga sichqonchani bosdim. Demak, bu yerda li bo'lishi kerak va qator so'ngida li yopilishi kerak. Ahamiyat bering. Har bir ro'yxat bo'lagi albatta li ni ichida bo'lishi kerak. Misol uchun, UL ichida paragraf tagini ochib, buning ichiga ma'lumot yozish noto'g'ri hisoblanadi. Agar shunday paragraf ochish kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta u liyni ichida bo'lishi kerak. Misol uchun quyidagicha. Bizda hozir paragraf yo'q. Bizda faqat mana bu matn. Keling, endi ko'ramiz. Matn qanday holatda bizda bu yerda ko'rsatilmoqda. Mana ahamiyat qilgan bo'lsangiz, demak, ro'yxatlanmagan raqamlanmagan ro'yxatimiz tayyor. Ana endi shuni qanday CSS qoidalar biriktirilganini keling ko'rib chiqamiz. Chunki HTML da browser tomonidan juda ko'p taglarga avvaldan biriktirib qo'yilgan stillar mavjud. Shunday taglardan misol UL. Mana misol uchun agar UL ni ko'radigan bo'lsak, mana bu yerda demak, tepa qismidan va past qismidan margin qoidasi berilgan ekan va chap tomonidan padding berilgan ekan. Yana shunday mana ahamiyat beradigan bo'lsangiz, list style type disk degan qoida berilgan. Disk qoidasi demak, ro'yxatimizning har bir qatorini avvalida, boshida mana bunday ikonkani turishiga sabab bo'layapti. Bu qoidalarni qanday o'zgartirishimiz mumkin? Misol uchun, ahamiyat qilaylik, UL ni ustiga olib borsak, UL qatorni oxirigacha joyini band etib turibdi. Shundan xulosa qilsak bo'ladiki, UL demak bizda blok tagi.
Xo'sh, ana endi keling stillarini o'zgartirib ko'ramiz. Bizning misolda margin keling 0 bo'lsin, ya'ni margin berilmagan bo'lsin. Xuddi shunday padding ham. Mana margin va paddingni olib tashladik. Hozir paddingni olishdan avval keling list style type qoidasini ham olib qo'yamiz. Mana list style type none deb yozadigan bo'lsak, avvaldan biriktirilgan mana bu dumaloq shakldagi ikonkalar bizda g'oyib bo'ladi. Mana padding qoidasini yozadigan bo'lsak, demak margin yo'q, padding yo'q va list style type none teng. Ana endi qanday qilib mana shu list itemlarni, ya'ni ro'yxat bo'laklarini yonma-yon qo'yishimiz mumkin. Hozir bizning misolimizda bular tegma-teg turibdi. Yonma-yon qo'yish uchun har bir list item uchun display inline block qoidasini yozishimiz kerak bo'ladi. Keyingisi uchun ham. Mana shu holatda agar har biriga yozib chiqadigan bo'lsak, demak bular yonma-yon turishni boshlaydi. Keling hozir bu yerdan yozamiz va keyin bu yozgan kodimizni CSS ga ko'chiramiz. Mana bunday. Mana bu holatda. Ana endi ahamiyat beramiz. Bizning dizaynimizda har bir list item bir-biridan masofa bilan qochgan ekan va bu list item sahifani o'rtasiga tenglashib turibdi. Shuni qanday hosil qilishimiz mumkin? Demak, hozir ahamiyat beradigan bo'lsak, bizning ro'yxatimiz blok bo'lgani uchun qatorning oxirigacha masofani egallab turibdi. Va UL tagi li taglarga nisbatan ota vazifasini bajaradi. Avvalgi darslarimizda ko'rib o'tgan edik ota va bola mutanosibligini. Demak, UL tagi uchun agar shu yerda text align center qoidasini yozadigan bo'lsak, demak UL ning ichidagi hamma bolalari UL tagining eniga nisbatan o'rtasiga ko'chib o'tadi. Ana endi har bir list itemimiz uchun, misol uchun ikki yondan masofa tashlash uchun, tashqaridan masofa tashlash uchun margin, demak tepadan 0, o'ng tomonidan 20 piksel, pastdan 0 va chap tomonidan 20 piksel qilib masofa tashlashimiz mumkin bo'ladi. Tepadan emas, yon tomondan. Mana bunday qilib. Hozir men ikkita list item uchun bu qoidani yozdim. CSS fayldan hammasi uchun yozib qo'yamiz. Hozir tushunib olishimiz uchun mana bunday qilyapman. Keling shu qoidalarni endi CSS da yozib ko'ramiz. Misol uchun mana ahamiyat bering. Shu UL'imiz uchun qoida yozdik. Demak, birinchi bo'lib marginni 0 ga tenglashtirdik. Paddingni 0 ga tenglashtirdik va list style type none qoidasini yozdik. Mana keyin UL ichidagi barcha list itemlar uchun display inline block mana bu qoidani yozdik. Mana ana endi ro'yxatimiz o'rtaga turishi uchun text align center qoidasini yozdik. Va mana biz hosil qilmoqchi bo'lgan narsa. Endi dizayn bilan solishtiramiz. Ozgina bo'lsa ham o'xshashlik bor. Mana bu masofalar hozir bizda dizayndagi kabi emas. Hozir buni biz o'rganish uchun yozib chiqyapmiz. Shuning uchun xuddi dizayndagi bo'lishi shart emas, lekin ancha yaqin kelib qoldi. Ana endi bir narsaga ahamiyat berishimiz kerak bo'ladi. Qarang. Hozir CSS da bizga qoida yozayotganimizda
Barcha UL teglari uchun marginni 0 ga tenglashtirdik, padzingni 0 ga tenglashtirdik. Chap tomonidagi ro'yxatning turini belgilovchi shaklni olib tashladik va ichidagi bolalari hammasi o'rtaga tenglashsin degan qoida yozib qo'ydik. Ana endi aytaylik, mana dizaynimizda agar pastroqqa tushadigan bo'lsak, bizda xuddi shunday UL tegini ishlatadigan boshqa ro'yxatimiz bo'lishi mumkin. Mana bizning misolda mana bu ham UL tegi bilan hosil qilinishi kerak. Mana bu ro'yxatlar kabi. Lekin hozir agar boshqa ro'yxatni pastdan yozib ko'radigan bo'lsak, aytaylik, bu mana bundan iborat bo'lsin. Hozir bu ro'yxatimiz ham xuddi tepadagi ro'yxat kabi formatlanib qoladi. Chunki biz CSSda barcha UL teglari uchun va barcha UL teglari ichidagi list elementlar uchun qoida yozib qo'ydik. Bunday holat ro'y bermasligi uchun biz CSS yordamida aynan mana bu yerda turgan ULni shunday qoidalarga biriktirishimiz kerak. Bunday qilishimiz uchun biz shu ULga biror bir klass berishimiz mumkin. Bizning misolda keling bu header nav klassi bo'lsin. Yoki hozircha soddaroq ko'rinishga ega bo'lishi uchun nav klassi bo'lsin. Ana shunda biz aytishimiz mumkinki, UL agar nav klassiga teng bo'lsa, CSSda klassga murojaat qilish uchun biz nuqta qo'yishimiz kerak bo'ladi. Agar UL, ya'ni ro'yxatimiz nav klassidan iborat bo'lsa, mana bu qoidalar amal qilsin. Xuddi shunday pastda agar ULimiz nav klassiga ega bo'lsa va uning ichida list elementlari bo'lsa, ularga mana bu qoidalarni biriktir. Ana endi ko'radigan bo'lsak, tepadagi ro'yxatimiz biz xohlaganchalik dizaynga ega bo'ldi, lekin tegindagi boshqa odatiy ro'yxatlarimizga bu qoidalar amal qilmadi. Bizda aynan shu kerak edi. Endi shu o'rinda bir narsani ta'kidlab ketishimiz kerak. Misol uchun, ro'yxat ichida yana bir ro'yxat hosil qilmoqchi bo'lsak, mana list elementi ichida yana boshqa ro'yxatni ochishimiz mumkin bo'ladi. Ro'yxat 1, ro'yxat 2, ro'yxat 3. Ana endi tekshirib ko'ramiz. Mana ahamiyat qiling, statyi elementi ichida ro'yxat 1, ro'yxat 2, ro'yxat 3 hosil bo'ldi. Hozir mana bu qoidani o'chirib turaylik. Tasavvurga ega bo'lish uchun mana bunday keling, mana bu o'rtaga bir qoidasini ham o'chiraylik. Mana bunday ro'yxat hosil qilishimiz mumkin. Va hokazo, ro'yxat 1 ning ichida yana boshqa ro'yxat ham hosil qilishimiz mumkin. Agar mana bu shaklni olib tashlash qoidasini olib tursak, bizning ro'yxatimiz mana bu ko'rinishga ega bo'ladi. Endi xuddi shunday ro'yxatning, lekin menga raqamlangan ko'rinishi kerak deydigan bo'lsangiz, uni ham hosil qilish mumkin. Bu yerda ahamiyat qiling. Keling, xuddi shunday ro'yxat qilib olaylik. Bu yerda faqatgina mana bu ULni OLga o'zgartirishimiz kifoya bo'ladi. UL demak bizda unordered list bo'ladigan bo'lsa, OL ordered list bo'ladi, ya'ni raqamlangan ro'yxat turi. Endi tekshiradigan bo'lsak, demak, tepada raqamsiz ro'yxat va pastda raqamlangan ro'yxat hosil bo'ladi. Ro'yxatlar bo'yicha boshqa qo'shimcha ma'lumotni avvalgi darslarimizda bergan ma'lumotlardan olishingiz mumkin, ya'ni esingizda bo'lsa. Mana bu saytni aytgan edim. Bu yerdan misol mana bunday ko'rinishda qidiradigan bo'lsak,
Mana bizda ro'yxatlarga misol, qoidalar va hokazolar keltirilmoqda. Endi shuni o'zbek tiliga tarjima qiladigan bo'lsak, mana bunday holatga o'zgaryapti va qo'shimcha ma'lumotlarni shu yerdan ko'rib o'tsak bo'ladi. Va hokazo va hokazo. Yoki mana bu saytimiz bor edi. Xuddi shu yerdan ham ULTG orqali qidirishimiz mumkin. Mana. Shuni ham o'zbek tiliga o'giradigan bo'lsak. Mana bu yerda bizga qo'shimcha ma'lumotlar keltirilmoqda. Keling, saytimizni shu sahifasiga qaytamiz va mana shu ro'yxatni boshdan oyoq stil bilan ko'rsatib o'tamiz. Ana endi Mana bu yerda nima hodisa ro'y berayapti? Demak, ro'yxatimiz fonida biror bir rang bor ekan. Rangini tanlab olamiz. Mana demak, uning rangi yoki mana bu yerda rang tanlashimiz mumkin mana. Demak, bu yerga rang qo'yishimiz kerak bo'ladi. Rang qo'yish uchun CSSda background qoidasi mavjud. Rangni qo'ydik. Endi tekshirib ko'ramiz. Mana bizda biz qo'ygan rangimiz. Ana endi ahamiyat qiladigan bo'lsak, keling sal kattalashtiramiz. Bizning ro'yxatlarning bo'yi mavjud. Ya'ni har bir ro'yxat elementi, ya'ni list elementimizning bo'yi 52 pikselga teng bo'lishi kerak. Buning uchun shu list elementi uchun height 52 piksel qoidasini yozamiz. Height deganimiz demak bo'yini berish. Mana bizda list elementining bo'yi 52 pikselga teng bo'ldi, lekin har bir list elementimizning matni tepaga qo'yilgan. Bu nima degani? List elementimizda bo'yini berishdan tashqari CSSda qator orasidagi interval, ya'ni har bir qatorning bo'yini ham berishimiz mumkin bo'ladi. Bu nima degani? Agar biror bir list elementga yoki umuman istalgan elementga qator orasidagi interval yoki qatorning bo'yini beradigan bo'lsak, har bir qatorning bo'yi aytilgan qiymatga teng bo'ladi va shu qatordagi matn shu berilgan qator bo'yiga vertikal o'zchasiga aytganda выравнивание deymiz, o'zbekchasiga tenglashtiriladi. Ya'ni qatorni bo'yini beradigan bo'lsak, qatorning bo'yi 52 piksel bo'ladi va qator matni shu 52 pikselning o'rtasida turadi. Soddaroq qilib tushuntiradigan bo'lsak. Keling, shuni ham CSS ga ko'chirib qo'yamiz. 52 piksel. Ana endi tekshiramiz. Ana endi yana nima bo'lishi kerak bizda? Agar e'tibor beradigan bo'lsangiz, har bir elementimiz bizda mana qo'l turibdi, ya'ni bu bizda havola bo'lishi kerak. Hozir biz ustiga olib kelyapmiz, lekin kursor hech narsaga o'zgarmayapti. Sababi biz hali havolani qo'yganimiz yo'q. Demak, har bir list elementi havola ham bo'lishi kerak ekan. Havolani qanday qo'yar edik? Havolani qo'yish uchun keling bir misolni ko'rib o'tamiz. Havola demak mana bunday holatga ega bo'ladi. ATG yordamida hosil qilinadi.
va href atributi bo'lishi kerak. Ya'ni bu majburiy atribut. Href ichida shu havolani bosganimizda qaysi hujjatni ochib berish kerak, shu narsa yozilishi kerak. Misol uchun shuni tekshirib ko'ramiz. Mana bizda havola, ustiga olib kelganimizda kursor o'zgaryapti va bosadigan bo'lsak, mana bu yerda ochilish kerak bo'lgan resurs ko'rsatib o'tilmoqda. Ya'ni bu hozir bizda Google sahifasini ochish kerak. Mana havolamiz ishlayapti. Bizning misolda har bir havola mana shu hujjatni ochib berish kerak, ya'ni HTML faylni ochib berish kerak. Bizni misolimizda o kompaniya havolasi ustiga bosilganda aytaylik about.html sahifasi yuklanishi kerak. Nashi uslugiga bosganimizda services.html sahifasi yuklanishi kerak. Statiyaga articles, zakazchiki bizda yo'q, buni olib qo'ysak ham bo'ladi. Dizayner tomonidan bu sahifaga dizayn taqdim etilmagan. Tipoviy proyektini bosganimizda typical project.html ochilishi kerak. Kontaktini bosganda contacts.html sahifasi ochilishi kerak. Keling, shuni hozir hosil qilamiz. Endi havolani yozishni oson yo'li Sublime Text'da A ni bosib, tab tugmasini bosishingiz kifoya bo'ladi va hrefga kerakli sahifaning nomini yozish kifoya bo'ladi. Endi Sublime Text'da biz avvalgi darsimizda ko'rib o'tdik. Emmet paketini o'rnatdik. Emmet paketi yordamida biror bir matnni belgilab turib, Ctrl Shift G tugmasini bosib, uni kerakli tag bilan o'rab olishimiz mumkin bo'ladi. Mana xuddi shunday. Keling, endi mana shu yerda shu vazifani qilib ko'ramiz. Ctrl Shift G A yozildi, enter bosildi va bu yerga kelajakda hosil qiladigan about.html sahifamiz nomini yozib qo'yamiz. Xuddi shunday nashi uslugi Ctrl Shift G. Avvalgi yozilgan tek saqlab qolinadi, eslab qolinadi va Emmet bizga buni taklif qilyapti. Enterni bosamiz va services.html deb yozamiz. Xuddi shunday Ctrl Shift G enter articles.html tipovi proyekti Ctrl Shift G enter kontaktini belgilab Ctrl Shift G enter contacts.html. Sublime Text bizga xuddi shunday ishimizda yordam beradigan paketlarini sozlab olgan edik. Iltimos, shu paketlarni ko'rib chiqing va ishlatishni boshlang. Chunki bu ancha vaqtingizni tejaydi va xato qilishni oldini oladi. Chunki boshlang'ich o'rganuvchilar ko'pincha teglarni yozishda, atributlarni belgilashda juda ham ko'p xatoliklarga yo'l qo'yishadi. Xo'sh, havolani hosil qildik. Keling, endi qanday ko'rinishga ega bo'lganini ko'rib o'tamiz. Mana bunday ko'rinishga ega bo'ldi. Endi havolani ustiga olib borganimizda mana dizayndagi, demak, fon, background mana bu rangga o'zgarish kerak. Havolaning matni oq rangga o'zgarish kerak. Lekin undan oldin mana sahifamizdagi havolalarni rangini ko'rib o'tamiz. T tugmasini bosdik, matn ustiga bosdik, matnni belgilab mana bu yerdan rangini ko'rsak bo'ladi. Yoki mana bu yerdan rangini ko'rsak bo'ladi. Hozir bu yerda men maska qo'ygan edim, shuni hisobiga ko'rsatmayapti. Lekin bu yerda rangi boshqacha yo'lda hozir ko'rib o'tishga harakat qilamiz. Adashmasam, bu havola rangi mana bunga teng ekan. 32 32 32 buni qisqartirib 3 3 3 deb olsak ham bo'ladi. Demak, havola qayerda turibdi bizda? Ahamiyat qiling. Havola line ichida turibdi.
Li esa o'z navbatida ul'ning ichida turibdi. Xuddi shunday CSS da yozishimiz mumkin. Demak, ul.nav probel li probel a. Mana. Color highlighter paketi ranglarni bizga rangiga bo'yab ko'rsatayapti. Ahamiyat qilamiz. Hozir rangimiz o'zgargan bo'lishi kerak mana bunga. Keyin havolani tagidagi mana bu chiziqni ham olib tashlashimiz kerak bo'ladi. Bu chiziq qayerdan kelyapti? Mana agar ani ustiga bosadigan bo'lsangiz, mana browser har bir havolani tagiga text decoration qoidasini qo'yyapti. Agar shu text decoration qoidasini olib tashlaydigan bo'lsak yoki qiymatini non ga tenglashtiradigan bo'lsak, tagidagi chiziq yo'qolishi kerak. Text deb yozishim bilan Sublime Text menga tekstga aloqador stillar ro'yxatini taklif qilyapti. Shularni ichidan pastga yoki tepaga tugmasini bosib tanlab olishim mumkin. Terib o'tirishim ham shart emas. Text decoration non qoidasini qo'yib tekshirib ko'ramiz. Mana bizda mana bunday narsa hosil bo'ldi. Endi havola ustiga olib kelganimizda ham bizda xususiyatlar o'zgarishi kerak. Rangi oq o'zgarishi kerak va orqa foni mana bu rangga o'zgarish kerak. Fon rangini ham qabul qilib olamiz. Endi havolani ustiga olib kelgandagi qoidani CSS da qanday hosil qilishimiz mumkin? Buning uchun ul.nav li a 2 nuqta hover deb yozish kifoya. Demak, foniga mana bu rangni qo'yamiz. Va o'zining rangini, ya'ni color qiymatini oq rangga tenglashtiramiz. Endi tekshirib ko'ramiz. Mana bizda mana bunday narsa hosil bo'ldi. Endi ahamiyat qiling, ustiga olib kelganimizda rangi oq o'zgaryapti. Foni mana bu qizil rangga o'zgaryapti. Lekin mana bu yerda ahamiyat qilsangiz, mana bu chap tomonga, o'ng tomonga va tepa pastga masofalar mavjud. Bu masofalarni qanday hosil qilamiz? Avvalgi darsimizda ko'rib o'tgan edik. Demak, margin bu elementning chegarasidan tashqariga bo'lgan masofa bo'lsa, element chegarasidan ichkariga bo'lgan masofa padding qoidasi yordamida hosil qilinar edi. Demak, mana bu qizil fon qo'yilgan joy elementning chegarasi bo'ladigan bo'lsa, demak, chegaraning ichidan masofa tashlashimiz kerak bo'lyapti. Shuning uchun padding qoidasi bilan foydalanamiz. Mana bu yerda. Padding demak, tepa pastdan 4 piksel va ikki yon tomonidan 20 pikseldan qo'yaylik hozircha va o'zgarishni kuzatamiz. Mana elementni ustiga olib kelganimizda bizda kerakli xususiyat hosil qilinayapti, lekin ahamiyat qiling. Bir element ustiga olib kelganimda barcha ro'yxat elementlari surilib ketyapti. Nimaga? Chunki mana bu ikki yon tomonidan bo'lgan masofani biz havolani ustiga olib kelgandagina hosil qilyapmiz. Bunday sakrashlikning oldini olish uchun mana shu padding qoidasini har bir havolaga tenglashtirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Sublime Text yordamida biror bir ma'lumotni tepaga yoki pastga harakatlantirish uchun uni belgilab, qirqib olib, kerakli yerga borib, shu yerga qo'yishimiz shart emas. Ctrl Shift va tepaga pastga tugmalarini bosib, shu elementni istalgan yergacha ko'chirib o'tkazishimiz mumkin bo'ladi. Ana endi saqlab ko'ramiz va mana bunday narsa hosil bo'lyapti bizda. Xo'p, deyarli buni ham qilib bo'ldik. Ana endi ro'yxatga aloqador mana bu xususiyatni qanday qilamiz? Ahamiyat qiling. Ro'yxat fonida mana bu rang bor edi, lekin tepa va pastda chegaradan 1 piksel qochgan holatda mana bu oq chiziqni hosil qilishimiz mumkin. Buni qanday qilishimiz mumkin? Juda ham sodda. Avval ko'rib o'tgan padding qoidasi va chegara berish qoidalari bilan hosil qilib ko'ramiz. Lekin biz
Mana shu ro'yxatimizni yana bir divga o'rab olishimizga to'g'ri keladi. Aytaylik, shu divga nav degan klassni beraylik. Mana div class nav va ulni shu divni ichiga ko'chirib o'tkazaylik. Va uldan nav klassini olib qo'yaylik. Shunda nima bo'ladi? Ahamiyat qiling. Mana bu yerda ham nav klassidan oldin ulni olib qo'yamiz. Lekin hozir bizda mana shu divga fon berishimiz kerak. Qolgan mana bu ulga bergan qoidalarimiz ulga haligacha qolishi kerak. Buning uchun mana bu yerda navning ichidagi ulga alohida qoida ochamiz. Va mana bu qoidalarni bu yerga ko'chirib o'tkazamiz. Mana bunday. Navning ichidagi ul deb bu yerga yozamiz. Navning ichidagi ul deb bu yerga yozamiz. Navning ichidagi ul deb mana bu yerga ham yozib to'g'rilab qo'yamiz. Mana bizda mana bunday narsa hosil bo'ldi. Hozir buni tekshiramiz. Nima hosil bo'lganini. Ahamiyat qiling. Biz navga hech qanday margin yoki padding bermaganmiz. Lekin nimagadir mana navda tepa va pastki qismidan 25 pikseldan padding biriktirib qo'yildi. Agar CSS faylimizni sal teparoqqa ko'taradigan bo'lsak, yoki brauzerni o'zidan ozgina o'ylab ko'radigan bo'lsak, mana qarang, pastga tushamiz. Padding bottom ichini bosadigan bo'lsak, mana bu yerda biriktirilgan qoida, qoida qaysi element uchun biriktirilgan va qayerda biriktirilgani ko'rsatilmoqda. Style CSS faylini ichida 5-chi qatorda. Xohlasak shu yerga bosishimiz mumkin. Va bizga shu qatorni ko'rsatadi yoki CSS faylimizni ochib 5-chi qatorga yuzlanishimiz mumkin. Ahamiyat qiladigan bo'lsak, bu yerda mana har bir ishlatilgan div tagi uchun text align center va padding tepa va pastdan 25 pikseldan masofa tashlagin degan qoida bor ekan. Ahamiyat qilsangiz, bu qoidani biz mana bu yerda ishlatgan edik. Demak, shu divga berilgan qoida mana bu divga ham amal qilyapti. Buni oldini olish uchun nima qilishimiz mumkin? Xohlasak, mana bu divga ham class berishimiz mumkin. Mana bunday qilib va bu yerda ham mana bunday qilib o'zgartirib qo'yishimiz mumkin. Shunda aynan header klassi uchun mana bu qoida ishlaydi. Bu divimiz uchun esa mana bu qoidani o'zi ishlaydi. Ana endi keling chalg'imaymiz. Mana bu holatni hosil qilib olaylik. Keyin ishimiz so'ngida CSS va HTML fayldagi qoidalar klass nomlarini iloji boricha optimallashtirib chiqamiz. Demak, navga fon rangini berdik va endi mana bu chiziqni hosil qilishimiz kerak. Chiziq bizda qanday bo'lishi kerak edi? Chegaradan 1 piksel pastga tushib, tepadan oq chiziq, chegaradan 1 piksel tepaga chiqib, pastdan oq chiziq chizishimiz kerak edi. Buni hosil qilish uchun hozir mana shu nav uchun, divimiz uchun tepa va pastdan 1 pikseldan masofa tashlaymiz. Demak, tepadan 1 piksel o'ng tomondan 0, pastdan 1 piksel chap tomondan 0. Ko'ramiz, nima hosil bo'ldi. Hozircha hech narsa o'zgarish sezilmadi. Ozginagina bo'yiga bo'y qo'shildi. Ana endi mana bu UL uchun chiziq chizamiz. Border. Top. 1 piksel solid FFF va xuddi shunday past tomondan ham 1 pikseldan to'g'ri chiziq va oq rangda chizib qo'yamiz. Mana bizda nima hosil bo'ldi?
kattalashtiradigan bo'lsak, demak, mana tepadan 1 piksel qochgan holatda oq chiziq chizildi, xuddi shunday pastdan 1 piksel qochgan holatda oq chiziq chizildi. Hozir nima hodisa ro'y berdi? Keling, shuni o'ylab ko'ramiz. Demak, mana bu nav elementimiz edi. Nav elementimizga biz fon hosil qildik, ya'ni orqa foniga rang hosil qildik. Va nav elementimiz tepasidan va pastidan 1 pikseldan masofa qochirdik. Ya'ni nav klassini ichida turgan barcha elementlar nav klassining chegarasidan 1 piksel tepadan va 1 piksel pastdan qochib turadi. Ya'ni chegaradan boshlanmaydi-da, 1 piksel pastroqdan boshlanadi va 1 piksel teparoqda tugaydi mana bu yerda. Mana nav klassimizning ichida UL bor edi. UL 1 piksel tepadan boshlanib, 1 piksel pastda tugadi. 1 piksel pastga yetmasdan tugadi. Mana shu UL ga tepadan va pastdan oq chiziq chizgan edik. Mana bunday narsa hosil bo'ldi. Endi deyarlik hamma ishimizni qilib bo'ldik. Endi nima qilishimiz kerak? Keling, shu HTML strukturamizni sal soddalashtiramiz. Dizaynga ahamiyat beradigan bo'lsak, bizning dizaynda har bir sahifamizda tepa qismi o'zgarmas, o'rta qismida ma'lumot berilgan va footer qismimiz, ya'ni tagi qismimiz ham o'zgarmas turibdi. Bu yerda ham xuddi shunday. Bu sahifada ham xuddi shunday. Har bir sahifamizda faqatgina shu o'rta qismi o'zgaryapti, tepa va past qismi o'zgarmasligicha qolyapti. Bundan nima xulosa qilsak bo'ladi? Bundan saytimizni 3 qismga bo'lib olishimiz mumkin bo'lar ekan. Qanday qilib? Misol uchun. Tepa qismimiz, o'rta qismimiz va pastki qismimiz. Har bir qism so'ngida mana bunday HTMLda kommentariy yozishimiz mumkin. Kommentariy nima degani? Kommentariy biz o'zimiz uchun biror bir ma'lumot yozib ketishimiz mumkin. Bizning holatda end of header degani header qismimiz tugadi shu yerda degan ma'noni bildiradi. Xuddi shunday mana bu yerda end of main, ya'ni main qismimiz tugadi. Va bu yerda end of footer, ya'ni footer qismimiz tugadi deb yozib ketishimiz mumkin. Endi bir narsaga ahamiyat qiling. Sublime tekstda takrorlanadigan amallarni biz o'zimiz uchun snippet yasab olish yo'li bilan hosil qilishimiz mumkin. Ya'ni har doim mana bu yerda mana bu blok tugadi demoqchi bo'lsam, men mana shu narsani yozayapman, lekin header o'rnida main yoki footer bo'layapti. Men shunday narsa yasab olishim mumkinki, bir tugmani bosishimda menga mana bunday kod yozib beriladi. Kursor shu yerga qo'yib beriladi va men shu yerda kerakli matnni yozib qo'yish bilan ishimni bitirib olishim mumkin bo'ladi. Bu narsa qanday hosil qilinadi? Bu narsani hosil qilish uchun Sublime Textda Tools menyusiga kiramiz, Developer menyusiga kiramiz va New Snippet tugmasini bosamiz. Ahamiyat qiling. Bizda quyidagicha fayl ochildi. Demak, nima demoqchi? Mana bu yerda bizga kerakli bo'ladigan mana bu matn bo'lish kerak. Mana bu qavslar ichida kursor mana bu yerga qo'yib qo'yiladi va men bu yerga biror bir narsani yozishim mumkin bo'ladi. Boshqa narsa menga keragi yo'q va mana kommentariy tugadi. Endi shu narsani hosil qilishim uchun men qaysi tugmalarni bosishim kerak bo'ladi? Mana bu yerda tab trigger degan narsa bor. Control slash ni bosib, buni aktivlashtiraman va o'zim uchun qisqartma yasab olaman.
end of comment degan so'zdan qisqartma yc deb nomlab olaman. Endi shuni saqlab ko'ramiz. File save as. Mana bu yerda shu narsaga, shu papkani ichiga end of comment sublime snippet kengaytmasi qilib saqlashim kerak bo'ladi. Mana saqladim. Endi shuni tekshirib ko'raman. Ahamiyat qiling. YC tugmasini bosib, tab tugmasini bosadigan bo'lsam, menda mana bu matn chiqyapti. Kerakli yerga borganda, agar menga kommentariy yozish kerak bo'ladigan bo'lsa, YC ni bosib, tabni bosaman va main deb yozib qo'yaman. YC ni bosib, tabni bosaman va kerakli mening holatimda footer deb yozib qo'yaman. Mana endi ma'lumotlarimizni ko'chirib o'tkazishni boshlaymiz. Demak, tepa qismimizda bizda nima bo'lishi kerak? Bizda mana bu rasm bo'lishi kerak. Ahamiyat qiling. Biz rasmni ham havolaga o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Buning uchun rasmni yana belgilab olib Ctrl Shift G A deb yozamiz, Enter ni bosamiz va bu havola bizda har doim bosh sahifaga yuklanishi kerak. Mana bunday holatda qilib qo'yishimiz mumkin. Tepa qismimizda bizda yana nima bor edi? Tepa qismimizda bizda mana bu div bor edi. Bu divni ham mana bu yerga qo'yib qo'yamiz. Xohlasak bu yerga ham mana bunday kommentariy yozib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Endi keling shuni sal tushunarliroq bo'lishi uchun men nav emas, header nav deb yozib qo'yaman. Bu demak, headerni ichidagi navigatsiya so'zidan qisqartma bo'ladi. Va keyinchalik biz o'rta qismini qilishni boshlaymiz va footer qismini qilishni boshlaymiz. Buning uchun sublime tekstda barcha narsani tayyorlab qo'ydik. Endi mana bu yerda ham navni o'zgartirib qo'yamiz. Bu bizda header navga o'zgardi. Xo'sh. Qani tekshiraylikchi, nima bo'ldi bizda? Mana endi bizda nima bo'ldi? Dizayn bo'yicha mana bu yerda 25 piksel va mana bu yerda 25 piksel masofa bo'lishi kerak edi. Hozir bizda bu masofa yo'q. Bu masofani hosil qilish uchun, demak, mana bu elementimizga tepa tomonidan 25 piksel masofa berib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana ana endi bir narsaga ahamiyat qilishimiz kerak bo'ladi. Bizda saytimizning eni mana bu yerdan boshlanib, mana bu yerda tugayapti. Agar o'lchaydigan bo'lsak, saytning eni 980 pikselga teng. Buni qanday hosil qilamiz? Hozir bizda saytning eni 100%, ya'ni 1366 pikselga teng bo'layapti, lekin bu bizda 980 bo'lishi kerak. Mana bunday. Buni qilish uchun biz hamma ma'lumotimizni konteyner diviga o'rab olishimiz mumkin bo'ladi. Demak, barcha ma'lumot mana bunday holatda. Hozir hech narsa o'zgarmadi, lekin mana bu kodga ahamiyat qiladigan bo'lsak, barcha narsa konteyner divi ichida joylashgan. Ana endi shu konteyner divi uchun width 980 piksel beramiz va hozir border qoidasini berib ko'rib olamiz, qayerda boshlanyapti, qayerda tugayapti. Demak, mana konteyner mana bu yerda boshlandi, 980 pikselga teng bo'lib mana bu yerda tugadi. Lekin bu narsa bizda o'rtada turishi kerak. Buni hosil qilish uchun margin tepadan 0 piksel, yong tomondan avto, pastdan 0 piksel, chap tomondan avto qiymatiga teng bo'lsin. Mana bizda konteyner saytning o'rtasida joylashdi. Endi borderni olib tashlaymiz.
Mana bunday qiymatlar berilgan joyda biz qisqartirib margin 0 tepa va pastdan va ikki yon tomonidan avtoga teng deb ham yozishimiz mumkin. Shu qator bilan shu qator bir xil ma'noni anglatadi. Demak, tepadagini olib tashlaymiz, qisqartma qilib mana bunday yozdik. Yana qaytamiz bu yerga. Text align center padding 25 tepadan pastdan 0 ikki yon tomonidan degan qoida turibdi. Mana bu yerda ham ozgina yaxshilashimiz mumkin. Demak, tepadan 1 piksel, yon tomondan 0, pastdan 1 piksel, yon tomondan 0. Shuni ham mana bunga o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda ham xuddi shunday margin 0, padding 0, text align center, list style type none, border tepadan va pastdan qiymatlar berilgan. Ana endi ahamiyat qiling. Mana bu yerda mana bu qoidani o'chirib turib kuzatamiz qani nima o'zgarar ekan. Hech narsa o'zgargani yo'q. Sababi biz headerni mana bu qiymatga tenglashtirdik. Text align center bu degani headerning ichidagi hamma narsa o'rtaga tenglashtirilsin degani. Header nav ham headerning ichida turgan bo'lgani uchun va uning ichidagi ul ham headerning ichida turgan bo'lganligi uchun, mana ul header navning ichida, lekin hammasi baribir headerning ichida bo'lgani uchun mana bu qoida mana shu hammasiga amal qiladi. Shuning uchun bu yerda alohida text align center deb yozishimiz shart emas. Buni ham olib qo'yamiz. List elementlari uchun yozgan qoidamiz xuddi shunday margin tepa pastdan 0, ikki yon tomonidan 20 piksel bo'lganligi uchun buni ham qisqartirib, mana bu shaklda yozishimiz mumkin bo'ladi. Tekshiramiz. Demak, hamma narsa o'z o'rnida. Mana bu yerdagi masofalarni biroz kattalashtirsak bo'ladi. Buning uchun mana buni 20 emas, 25 ga o'zgartirib ko'ramiz. Mana masofalar yana ham kattalashdi. Agar xohlasak, 30 ga o'zgartirib qo'yamiz. Masofalar bundan ham kattalashdi. Ana endi bir narsaga ahamiyat qilamiz. Keling, saytimizdagi umumiy qoidalarni ham shu o'rinda yozib ketsak. Umumiy qoidalar deganda nimani nazarda tutyapmiz? Saytimiz sahifalariga ahamiyat beramiz. Bizda mana quyidagicha ma'lumotlar bor. Demak, boshqa sahifalarga ahamiyat qiladigan bo'lsak, mana bu yerda bizda sarlavhamiz bor. Sarlavhamiz demak 1 30 pikselga teng va ikkinchi sarlavhamiz 18 pikselga teng. Xuddi shunday boshqa sahifalarda ham sarlavhalarimiz bor. Mana bu yerda 30 piksellik sarlavha, bu yerda sarlavha, bu yerda ham sarlavhamiz bor. Bu yerda ham xuddi shunday sarlavha tekshiradigan bo'lsak, shrift razmeri 30 ga teng. Bu yerda sarlavha bu 18 ga teng. Xuddi shunday kontakt sahifasida ham, demak, mana bu yerda sarlavha, bu yerda sarlavha va mana bu yerda sarlavha. Shundan nima xulosa qilsak bo'ladi? Demak, sayt sahifalarida ikki turdagi sarlavhamiz bor ekan. Demak, eng kattasi bizda H1 bo'ladi. Undan keyingisi H2 bo'ladi. Demak, H1 sarlavhamiz bizda 30 pikselga teng ekan. H2 sarlavhamiz esa 18 pikselga teng ekan. Endi saytdagi barcha matnlarning, barcha paragraf matnlarining shrift razmeri 12 pikselga teng. Qator orasidagi interval hozir ko'ramiz. 18 pikselga teng ekan. Endi sayt sahifalariga ahamiyat beradigan bo'lsak, copy'da, demak, asosiy matnimiz 12 pikselga teng va uning qatorining bo'yi 18 pikselga teng. Shundan nima xulosa qilsak bo'ladi? Shundan quyidagi xulosani qilsak bo'ladi. Demak, barcha paragraflarning
12 pikselga teng shrifti bor. Qator bo'yining qiymati esa 18 bo'lingan 12 qilamiz. Bu bizda 1.5 ga teng bo'ladi. Bu degani nima degani? Matnning shriftini qiymati 12 ga teng, uning bo'yining intervali, ya'ni qatorning bo'yi uning shriftidan 1.5 barobar katta degani. Nimaga 1.5 deb yozyapmiz? Nimaga 18 piksel deb yozmayapmiz? Buning sababi ertaga shu 12 pikselimiz misol uchun 14 pikselga teng bo'lib qoladigan bo'lsa, mana bu qiymatni ham o'zimiz qayta hisoblab yozib o'zgartirib qo'yishimizga to'g'ri kelib qoladi. Shunday qilmaslik uchun, demak, buni 1.5 qilib qo'yamiz va 14 pikselni 1.5 ga ko'paytirilgan masofasi har doim o'zi hisoblab olinaveriladi. Ahamiyat qilamiz. Matnning shrifti arialga teng. Keling, uni ham yozib qo'yamiz. U bizda font family qoidasi orqali kelib chiqadi. Arial. Lekin odatda shriftning turini belgilayotganda virgul orqali boshqa shrift turlari ham belgilanib ketiladi. Nima uchun? Agar foydalanuvchi ko'rayotgan kompyuterda mana bu Arial shrifti o'rnatilgan bo'lsa va mavjud bo'lsa, shu ishlatiladi. Agar u o'rnatilmagan yoki mavjud bo'lmasa, virguldan keyingi shriftga yuzlanadi. Agar bu ham o'rnatilmagan bo'lsa, demak sans serif oilasiga mansub sistemada o'rnatilgan biror bir boshqa shrift ishlatilinadi. Sans serif degani nima degani? Keling, buni ham ko'rib o'tamiz. Fonts google.com sahifasiga yuklanamiz va bu yerda faqat sans serif oilasiga mavjud shriftlarni ko'rsatishni so'raymiz. Mana ahamiyat qiling. Bu sans serif oilasiga mavjud shriftlar. Ana endi ahamiyat qilib turing. Men buni o'chirib, serif oilasini yoqaman. Farqini sezyapsizmi? Sans serif oilasiga mavjud shriftlarda qirralari yo'q. Ahamiyat qiladigan bo'lsangiz, harflarda qirralar mavjud emas, ya'ni mana bunday ahamiyat qiling. Serifni yoqadigan bo'lsak, mana bunday shriftlar I ga ahamiyat qiladigan bo'lsangiz, tepa pastlarida mana bunday qirralar mavjud. Demak, bizni dizaynda mana bu holdagi shriftlar bo'lishi kerak ekan. Shuning uchun Arial ko'pincha Windows o'rnatilgan sistemalarda mavjud bo'ladi. Helvetica Mac operatsion sistemalarida odatda mavjud bo'ladi, avvaldan o'rnatib qo'yilgan bo'ladi yoki bu ham bo'lmaydigan bo'lsa, mavjud sans serif oilasiga mavjud bo'lgan, mansub bo'lgan shriftlar ishlatilinadi. Ana endi bu bizda umumiy qoida bo'lgani uchun buni biz mana bu yerga ko'chirib qo'ysak bo'ladi. Ya'ni bodini ichidagi barcha elementlar uchun shrift razmeri 12 pikselga, qator bo'yi 1.5 barobarga va shrift turi Arial yoki Helvetica yoki sans serifga tenglashtirib qo'yamiz. Endi xuddi shu kodimizni mana bu holatda qisqartma yo'l bilan ham yozishimiz mumkin bo'ladi. Demak, 12 piksel / 1.5 va sans serif. Xohlasangiz bunday ravishda, xohlasangiz bunday qilib yozib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Mana. Endi H1, H2 paragraflarda odatda browser tomonidan o'rnatib qo'yilgan, avvaldan o'rnatib qo'yilgan qoidalar mavjud bo'ladi. Keling, hozir qilib ko'ramiz. Bu demak bizda birinchi sarlavha,
ikinci turdagi sarlavha bo'lsin va biror bir paragraf bo'lsin. Mana. Ahamiyat qilamiz. Ustida o'ng tugmani bosamiz, просмотреть код komandasini tanlaymiz va H1ni tanlasak, ahamiyat qiling. Tepa va pastdan avvaldan o'rnatib qo'yilgan margin bor. Mana. User agent style sheet bizning holatda Chrome brauzeri. Xuddi shunday H2 da ham. Mana. Paragrafda ham mana. Lekin bizning holatimizda, bizning dizaynda bu narsa Chrome brauzeri tomonidan o'rnatib qo'yilgan qiymatdan boshqacha bo'lishi mumkin. Keling o'lchab ko'ramiz. 25 pikselda qolaylik. Xuddi shunday. Mana bu matndan keyin ham mana bundan 20 pikselda qolamiz. Va H2 elementidan so'ng ham mana bizda H2 elementi. ...15 piksel ekan. Keling shu qiymatlarni o'zgartirib yozib qo'yamiz. Demak, bu yerda tepadan margin bizga kerak emas, yon tomondan kerak emas, pastidan 25 pikselga teng bo'lsin. Xuddi shunday, H2 elementimizda ham tepadan margin kerak emas, yon tomondan kerak emas, pastidan 15 pikselga teng bo'lsin. Paragrafimizda ham tepadan kerak emas, yondan kerak emas, pastdan 20 pikselga teng bo'lsin. Mana shu qiymatlarni yozib qo'yganimizdan keyin bu narsa mana bunga o'zgaradi. Endi yana bir ahamiyat qiladigan joyimiz, odatda barcha sarlavhalar bizda qalin qilib yozib qo'yilgan bo'ladi. Mana ahamiyat qiladigan bo'lsangiz, font weight, ya'ni shriftning qalinligi bold, ya'ni 700 qiymatni olayapti. H2da ham xuddi shunday, bold. Bizda esa bu ingichka qilib yozilgan. Mana regular. Bold emas, italic emas, bold italic emas, regular. Shuni qanday qilib hosil qilib qo'yishimiz mumkin? Mana bu yerga font weight normal deyishimiz mumkin. Mana bu yerga ham. Lekin har biriga alohida yozib o'tirmasdan, saytda uchrashi mumkin bo'lgan hamma sarlavhalarga birdaniga yozib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Mana bunday qilib. Endi tekshiramiz, nima hosil bo'ladi. Mana bizda hosil bo'layotgan narsa. Deyarli bir xil, endi bu yerda boshqacha shrift ishlatilgani uchun bizniki bilan sal farq qiladi, lekin bunga hozircha ahamiyat bermay turamiz. Ana endi mana bu yerini ham to'g'rilab qo'yamiz. Biz aytib o'tdikki, saytdagi barcha elementlarimizga, teglarimizga 12 piksel shrift razmerini belgilagan deb aytib o'tdik, lekin bu yerda bizda 14 ga teng bo'lish kerak ekan. Mana ahamiyat qiladigan bo'lsak, bu yerda bizda 12 ga teng bo'lib qoldi. Mana bodyga bergan qoidamiz tufayli, lekin biz buni 14 ga tenglashtirishimiz kerak bo'ladi. Xohlasak mana bu yerda yoki xohlasak mana bu yerda yozishimiz mumkin. Font size 14 piksel. Ana endi tekshiramiz. Ana endi mana bu holatga keldi. Hozircha, demak, qilishimiz kerak bo'lgan umumiy o'zgarishlarni qilib qo'ydik, umumiy xususiyatlarni belgilab qo'ydik. Ana endi o'rta qismiga o'tishimiz mumkin. Keling, o'rta qismidagi mana bu rasmni ham qo'yishni ko'rib o'tamiz.
O'rta qismimiz demak bizda mana bu main divining ichi bo'lganligi uchun shu yerga rasmni qo'yamiz. img tab enter tanlab enter ctrl u bizda width bilan height atributlarini berib o'tadi va alt ga mana bu qiymatni yozib qo'yamiz. Endi ko'radigan bo'lsak, bu rasmimiz qo'yildi, lekin u chap tomondan qo'yildi. Bizga esa bu o'rtada turishi kerak. Endi shu rasmimizni o'rtaga qo'yishimiz uchun nima qilishimiz mumkin? Keling, buni ham paragrafga o'rab olamiz, mana bu holatda. Yoki o'rganib ko'rib o'tgan holatimizni belgilab olamiz, Ctrl Shift G va P Enter. Tekshiramiz. Hozir hech narsa o'zgargani yo'q. Biz faqatgina bu rasmni o'zicha emas, paragrafni ichiga qo'yib qo'ydik. Lekin paragrafga qo'yganimizdan maqsad, hozir biz bu paragrafga biror bir klass belgilab qo'yamiz. Misol uchun text center degan. Bu bizda global klass bo'ladi va global klassni biz mana bu yerga yozib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Text center har doim ichidagi ma'lumotni o'rtaga qo'yib bersin. O'rtaga tenglashtirib bersin. Va bizda rasm o'rtaga tenglashtiriladi. Nima uchun xuddi shunday qilib oldik? Global klassni berib olganimizdan sabab biz bu global klassni turli joyda ishlatishimiz mumkin. Misol uchun mana bu header turgan joyda biz text align center qoidasini bergan edik CSS fayl ichida. Endi shu qoidani o'chirib turib, mana bu yerga text center klassini biriktirib qo'yadigan bo'lsak, hech narsa o'zgarmaydi. Chunki text center qoidasi headerga taalluqli bo'layapti. Buning ichida text align center degan qoidasi mavjud. Va bu qoida headerning ichidagi barcha bo'laklariga ta'sir qilyapti. Bizning holatda mana bu havolaga va mana bu divga, divning ichidagi barcha ma'lumotlarga. Xuddi shunday qilib, global klasslardan foydalanishimiz ham mumkin bo'ladi. Hozircha bugungi darsga mo'ljallangan narsalarimiz shulardan iborat edi. Iltimos, shu narsalarni amaliyotda qo'llab qilib ko'ring. Sizlar bilan keyingi darsda ko'rishguncha xayrlashamiz. Video ma'qul kelgan bo'lsa like tugmasini bosishingiz mumkin. Kanal yangiliklaridan xabardor bo'lib turish uchun subscribe tugmasini bosishingiz mumkin. Agar turli fikr mulohazalaringiz bo'lsa, iltimos video tagida fikr mulohazalaringizni qoldiring. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.